Добрый день. Меня зовут Дарья Дятлова. Я активист Махалика Малот, один из активистов Настасьи. ijtimoiy tarmoqlar orqali mirzo ulug'bek tumani kamolot mahallasi hududida joylashgan o'ttiz ikkinchi sonli ko'p qavatli uy oldida qurilish ishlari olib borilishi bilan bog'liq fuqarolar murojaati aks etgan video tarqaldi ushbu holat yuzasidan tuman hokimligi matbuot xizmati surishtiruv olib bordi va bu bo'yicha qisqacha ma'lumot berib o'tamiz yuqorida fuqarolarimiz tomonidan aytib o'tilgan manzil bo'yicha ikki ming yigirmanchi yil o'n to'qqizinchi avgust kuni elektron onlayn auksionlarni tashkil etish markazi davlat unitar korxonasi tomonidan auksionga qo'yilgan va umumiy yer maydoni nol butun yuzdan o'n ikki gektar bo'lgan mirzo ulug'bek tumani feruza mavzesi sakkizinchi uy orqasidagi yer maydon premium injenering group mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan yutib olingan ushbu manzilda ko'p qavatli turar joy yoki mehmonxona qurish besh qavatdan iborat bo'lishi belgilangan ushbu jarayonlarda tuman hokimligi tadbirkorga yer ajratish yoki yerdan foydalanish huquqini beradigan hech qanday vakolatga ega emasligini ta'kidlab o'tamiz Onlayn auksionda yutib olingan yer maydoni bo'yicha tadbirkor va fuqarolarimizni murosaga chaqiramiz ushbu jarayonlar bilan bog'liq Kamolat mahalla fuqarolar yig'ini raisi biz bilan suhbat chog'ida men quyliyev bektemur mahmudqulovich kamolot mahalla fuqarolar yig'ini raisiman hozirgi uh, turgan joyimiz kamolot mahalla uh, fuqarolar yig'ini hududiga tegishli qodirova sakkizinchi dom uh, feruza o'ttiz o'ttiz bir o'ttiz ikkinchi domni o'rtasida ikki ming yigirma birinchi yil bitta prium injenerum degan bir korxonani rahbari zafar ismli lekin uni familiyasini men bilmayman uh, bizga o'tgan yili kelgan edi kelib turib bizlarga ko'p qavatli dom quramiz besh qavatli dom quramiz deb aytdi lekin menga hech qanaqa hujjat taqdim qilmagan keyin men unga tushuntirdim agar sizda bir ruxsat bo'lsa hujjat bo'lsa tenderda yutib olgan bo'lsangiz keling marhamat mahallaga keling man bu yerda nuroniylar bor shirkat raisi bor uy boshliqlari bor mana shu joylarga befarq bo'lmagan insonlar bor o'shalarni mahalla hududiga chaqiramiz ana o'sha yerda bafirjon hujjatlaringizni ko'rib turib keyin maslahat qilamiz dedim lekin shu shu undan keyin qaytib kelgan emas u lekin hozir e bu yerda aholi o'rtasida norozilik kelib chiqyapti bu yerdan яки бы bu yerdan o'sha uy quradi mana atrofni o'raydi degan gap so'z lekin bizga hech kim hech qanaqa hujjat taqdim qilmagan o'sha kompaniya tomonidan ham o'shani rahbarlari tomonidan ham bizni maqsadimiz bitta bu bo'yicha men televideniyaga ma'lumot bergan edim chaqirilgan edim maqsadimiz bitta bu yerda aholini roziligisiz hech kim hech narsa qilishga haqqi yo'q bu birinchi narsa ikkinchi masala bu yerda ishlaydigan shirkat raisi svishov dmitriy vladimirovich ortiqcha haligi u yoqqa bu yoqqa o'zini tashlagandan ko'ra o'zini haligi atrofidagi to'rt besh kishini yig'masdan yık, mana podvalni tozalasin aholini rozi qilsin mana 30. domda doim issiqliq tizimi bo'yicha anaqa shikoyat bo'ladi mana bu domni podvaliga kirib bo'lmaydi umuman rasvo 4. dom 33. uchinchi dom o'ttiz ikkinchi dom o'ttiz dom mana bu sakkizinchi domda ahvol yaxshi emas shirkat uni o'rniga o'zini faoliyatini olib borish kerak yaxshilab agar yordam kerak bo'lsa marhamat chiqsin mahallaga biz qo'limizdabo'lsa keragicha o'sha sektor <laughs> orqali <laughs> hokimiyat orqali o'sha mas'ul insonlar orqali bir qanday qo'limizdan kelgancha yordam beramiz lekin kechagi bularni soat o'n birda chiqib bir besh o'n kishi chiqib r gde o'n ikki kishi o'rtasida chiqqan biz xabarimiz bo'lmay qolgan lekin hozir u uyoqqa internetga chiqargan bu noto'g'ri narsa deb tushunamann shu o'rinda tadbirkor va fuqarolarimizni murosaga chorlaymiz har qanday mitinglarni tashkil etish yoki unga chorlash uchun javobgarlik borligini ta'kidlab o'tamiz